joy olib ijaraga beradiganlar uchun 66 kvadratli ofisimizni tayyor o'zini ijarachisi bilan. Shayxontohur tumani shundoq labzi yo'l yuzidagi mana shu domimizni mana bu burchak joyida joylashgan remontlari bilan va ichida o'zini arendatorlari bilan. Hozir men sizlarga ichkarisidan bitta ko'rsatib tanishtirib o'taman. Ofisimizni o'rtada bu yerda kiradigan eshigi qilingan, fasadlarimizni ham ko'rayotganingizdek mana shunaqa remont qilib qo'yilgan. Uglovoyda joylashgan bu yon taraflari ham ko'rayotganingizdek mana shunaqa chiroyli remont qilib qo'yilgan. O'rtada mana kiruvchi vhodnoy eshigimiz. Qani bismillah. Kirishimiz bilan bitta katta xonamizni joylashgan ko'rayotganingizdek. Bu yerda bitta katta xonamizni kirganimizda o'ng qo'limizda bo'lsa, bu direktorskiy xonamiz. Bitta direktorskiy xonamizda joylashgan va shunda mana shu xonamizni yonida kichkinagina oshxonamiz joylashgan. Shunda bu xonamizni yonida oshxonamiz bu yerda kichkinagina burchakda mebelimiz qilingan va bu yerda ovqatlanib o'tirish uchun sharoiti qilingan va bitta общий санузелimizda joylashgan. 66 kvadrat o'zini tayyor ijarachisi bilan joy sotilyapti. Mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Bizi reklama qilib berdik. Reklama asosida Shayxontohur tumani Labzekda joylashgan. Mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yaman. Bemalol joyi egalaridan to'liq ma'lumot olasizlar.